Assalomu alaykum. Nima gap TV kanaliga xush kelibsiz. 2009-yilning 5-iyul kuni angliyalik fermer Terry Gerbert qizi yo'qotib qo'ygan uzukni topish maqsadida o'zining eski metal izlovchi qurilmasi bilan uyining atrofida shunchaki aylanib yurgandi. Semirmoqchimisiz yoki ozmoqchimisiz? Bo'yingiz pastmi? Qorinlarni yo'qotib zo'r press chiqarmoqchimisiz? Sochlaringiz to'kilib ketdimi? Soqolingiz chiqmayaptimi yoki juda ham siyrakmi? Bular endi muammo emas. Bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing. O'zbekcha gaplashamiz. Biroq uzukning o'rniga u haqiqiy xazina topib olgan. 1500 ta oltin va kumushdan iborat ushbu buyumlarni olimlar keyinchalik eramizdan 7-asrga tegishli ekanligini aniqlashgan. Ushbu xazinaning og'irligi 7,5 kilogrammni tashkil qilgan va uning qiymatini 5 million 300 ming dollarga baholashgan. Topib olingan ushbu xazina davlatga tegishli bo'lganligi uchun uni topib olgan shaxsga, ya'ni ushbu fermerga xazinaning umumiy qiymatining yarmiga teng miqdorida mukofot puli nasib qilgan. Fikrimizcha ushbu omadli fermer unga berilgan ulushdan o'ta mamnun bo'lsa ajab emas. Salom. Bugun sizlarning e'tiboringizga insonlarni millionerga aylantirgan yana shunga o'xshash 3 ta topilma haqida so'zlab beramiz. Sohildan topilgan oltin quyma. Avstraliyaning Bellar shahri yaqinida joylashgan sohil bo'ylab o'zining metal izlovchi qurilmasi bilan aylanib yurgan havaskor oltin qidiruvchi ushbu erkak kutilmaganda taxminan 60 cm chuqurlikda yotgan g'alati buyumni topib olgan. Avvaliga bu odam ushbu buyumni avtomobil ehtiyot qismi bo'lsa kerak deb o'ylagan. Biroq ushbu predmetni u yerdan kovlab olish jarayonida bu oltin ekanligini darhol anglab yetgan. Topilmani olish maqsadida yer qanchalar ko'p kovlanishi bilan metal parchasi shunchalar kattalashib boraverdi. İsmini sir saqlashni afzal bilgan ushbu omadli oltin izlovchi topib olgan xazinasini baholovchining huzuriga olib borganida metalning vazni 5,5 kilogramni tashkil qilgan. Ushbu topilma tarix bo'yicha bu joylarda aniqlangan eng yirik asl holatda topilgan oltin hisoblanar ekan. Ushbu oltin quymaning qiymati taxminan 300 ming dollarni tashkil qilgan va professional metal izlovchi qurilmaga sarf etilgan mablag'ni ortig'i bilan oqlagan. Qo'shimchasiga ushbu shijoatli insonni boy ham qilib yuborgan. 30 million turadigan Faberge oltini. Bir amerikalik odam eski buyumlar bilan savdo qiladigan bozordan ichida soati mavjud bo'lgan va marvarid bilan qoplangan metal sim tuxumni 14 ming dollar evaziga sotib olgan. Uning asl niyati keyinchalik ushbu tuxumni qimmatroq narxga sotib yuborib undan foydalanish bo'lgan. Biroq soati bor tuxumni sotib oladigan inson topilmagan. Shundan so'ng ushbu erkak tuxumning kelib chiqish tarixi bilan qiziqib qolgan. Ushbu tuxumni sinchkovlik bilan kuzatish jarayonida u Wakerin Constellation degan yozuvga duch kelgan. Google qidirish tizimini titkilab ko'rib, Faberge tuxumi haqida maqola chop etgan bir mutaxassisning ijodini o'qib qolgan. Shundan so'ng ushbu inson Faberge tuxumini baholovchining huzuriga olib borgan va sotib olgan noyob buyumining asl qiymatini bilib olgan. Aslida ushbu noyob buyum Aleksandr 3-chi tomonidan o'zining suyukli rafiqasi sanalgan imperator ayol Mariya Fyodorovnaga atab 1887-yilga Pasxa bayrami uchun Karl Fabergega maxsus buyurtma berib yasatgan tuxumlari bo'lib chiqqan. Qanday qilib ushbu tuxum Amerika diyoriga borib qolganligi hozirgacha noma'lum bo'lib qolmoqda. Biroq ushbu tuxum tufayli millionerga aylangan amerikalik insonga bu jihatning unchalik ham qiziq emasligi turgan gap. 1966-yilda ishlab chiqarilgan va garajdan topib olingan Ferrari GT330. Wyoming shtatidan bo'lgan bir inson 285 ming dollar evaziga o'zi uchun yaxshi uy axtarib topadi. Hashamatli uylarda bo'lgani kabi ushbu uyga ham garaj qurib bitkazilgan edi, ammo oldi-sotdi jarayonida unga na xaridor na sotuvchi ahamiyat berishgan. Ushbu ko'chmas mulkning yangi xo'jayini garajni ochib ko'rishga qaror qilib, uning ichida turgan buyumni ko'rgach juda ham hayratlangan edi, chunki 10 yil mobaynida to'planib qolgan changning ostida 1966-yilda ishlab chiqarilgan Ferrari GT330 turardi. Avtomobil deyarli mukammal holatda edi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, ushbu avtomobilning qiymati 500 ming dollarga baholangan. Aftidan ushbu uyning oldingi xo'jayini anchayin unutuvchan inson bo'lgan. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Mushaklaringiz sustlashib, qorningiz xalaqit beryaptimi? Kundan kunga qorningiz kattalashib, semirib ketyapsizmi? Yoki ortiqcha semizlikni yo'qotib, chiroyli mushaklar va press chiqarmoqchi bo'lsangiz, lekin sizda zalga borib treningovka qilishga vaqtingiz yo'q bo'lsa, YMS trener maxsus siz uchun. Yoki juda ham oriqlashib ketyapsizmi? Tabiiy semirishni xohlaysizmi? Bir oyda 5 kilogramdan 10 kilogramgacha buning imkoniyati bor.
Telefon qiling yoki Telegramda yozing. O'zbekcha gaplashamiz. Moskva va Piterda hamda Toshkentda 1 soatda olib kelib beramiz.